navbatdagi mavzumiz demak paralleped mavzusidan davom etamiz birinchi misol birinchi misolda to'g'ri burchakli paralpedin asosining tomonlari 7, 7 va 24 to'rtga balandlik esa sakkizga teng va uning diagonal kesimining yuzini toping ya'ni digoali o'tkazdik va mana shu ichida hosil bo'lgan mana shunday burchak hosil bo'lgan ya'nito'gri to'g'ri burchakli to'rtburchakka o'xshayapti şey va bu d tomon deb olaylik edi bu yerda dmiz bizda to'g'ri burchakli uchburchak to'g'ri burchakli paralleeta ya'ni aning kvadrati pinus b ning kvadrati dning kvadrati ham bor va a ning kvadrati ya'ni yigirma yettining kvadrati minus yigirma to'rtning kvadrati demak buni qo'shadigan bo'lsak olti yuz yigirma besh va bundan ildiz chiqaradigan bo'lsak yigirma beshga teng demak bizda diagonal ma'lum uning kesmini toping diagonal kesim ya'ni hashga balandlikka diagonalni ko'paytiramiz demak bundan kelib chiqadiki yigirma beshga biz sakkizni ko'paytiramiz ya'ni bu 200 yuz kelib chiqadi demak bizda ikki yuz degan javob d variantda berilgan ekan ikkinchi misolda davom etamiz ikkinchi misolda bizga demak o'lchovlari uch to'rt ikki ikki ildiz osti o'n to'rt berilgan ekan to'g'ri burchakli parae diagonali nechaga teng ya'ni bizdan bu diagonalni so'rayapti buni emas paralpetning diagonali bo'lsa bu yerda joylashgan bo'ladi demak biz bundan kelib chiqadiki bu yerimiz bu diagonmiz buning kvadrati ya'ni 4 to'rtning kvadratiga uchning kvadratini qo'shadigan bo'lsak demak bi, biz ildiz osti chiqaradigan bo'lsak unda 5 kelib chiqadi ya'ni pifagor sonlari hisoblanadi bular demak bizda endi buni bu yoqdan chizib oladigan bo'lsak ichkarisidagi uchburchakni to'g'ri burchakli bo'lyapti bu 2 ildiz 14 5 ve bu yerimiz D gətmin modiyyatı yani bu yerde nin kvadratı 2 ildiz 14 nin kvadratı ve 5 nin kvadratı bu ne? demek kvadrat ki ildiz ortu ile yazıp demek bu yerde 14 nin 4 gibi paytıramız pilus beshni qo'shadigan bo'lsak ya'ni 25. 4 to'rt va bundan kelib chiqadiki bu yerda ko'paytiruv belgisi demak to'qqiz kelib chiqar ekan to'qqiz degan son kelib chiqar ekan demak bizda to'qqiz degan javob esa d variantda berilgan ekan uchinchi misolda davom etamiz uchinchi misolda tbuchaknin muntazam prizma asosining yuzi demak 144 yuz qirq to'rt santimetr kvadratga balandligi o'n to'rt santimetrga balandligi o'n to'rtga demak shu prizmaning diagonalini toping deyapti demak bizda unda a kvadratimiz 144 yuz qirq to'rtga teng bo'lgan ekan bundan amiz o'n ikkiga ya'ni bu yerimiz ham a teng 12, bu yerimiz ham a teng o'n ikki demak bunday qilib bo'lsak bu yerimiz ham o'n ikkiga teng bo'lgan bo'lsa bu yerimiz o'n ikki ildiz osti ikkiga teng bo'lib qoladi va demak bizdan diagonalni so'ragan edi bunday qilib tushiradigan bo'lsam demak bu yer ham o'n to'rtga bu yerni topishimiz uchun demak diagonalning kvadrati ikki ildiz osti ikkining kvadrati pilus o'n to'rtning kvadratiga teng ya'ni unda diagonalimiz ildiz ostida buni hisoblaydigan bo'lsak to'rt yuz sakson to'rt ildiz ostida bu esa 22 ikki degani demak bizda de 22 ikki degan javob s variantda berilgan ekan demak keling endi to'rtinchi va beshinchi misollarga qaraylik to'rtinchi misolda demak asosi kvadrat bo'lgan to'g'ri burchakli parapet uchun nechta simmetriya tekisligi mavjud buning javobi demak bizda beshta agar asosi demak kvadrat bo'lsa bu beshta simmetriya tekisligi o'tkazish mumkin bu esa demak d variantda berilgan ekan beshinchi misol ham shunga o'xshash lekin bunda ixtiyoriy to'g'ri burchakli uch to'g'ri burchakli parallelepiped uchun kamida nechta simmetriya tekisligi mavjud ixtiyoriy bo'ladigan bo'lsa bunda bizda uchta simmetriya tekisligi o'tkazish mumkin demak bizda uch degan javob esa s variantda berilgan ya'ni buni qoida sifatida yodlab qo'ysangiz juda soz bo'ladi ya'ni asosan kvadrat bo'lsa beshta işte, simmetriya tekisligi chizishimiz mumkin ixtiyoriy uchun esa uchta simmetriya tekisligi chizish mumkin oltinchi misolda davom etamiz demak bizda 6 misolda to'g'ri parallepedning asosi tomonlari sakkiz va to'rtga ular orasidagi burchak demak oltmish gradusni tashkil etar ekan va parallelpedning kichik diagonali 8 ki, ildiz osti 3 va shu diagonalning asos tekislik tekisligi bilan tashkil etadigan burchagini toping Yani bizden bu yerdeki beta'nı soruyabdi. Bu yer alfa idi. Yani alfamız 60 gradus. Ve gelin bu yerine d bar deyip koyu. d barını için biz demek kosinus t arayamasıdan faydalanan bolsak 4 nin kvadratı plus 8 nin kvadratı minus 2 4 8 kosinus 60 gradus. va bular qisqarib ketadigan bo'lsa ya'ni bir taqsim ikkiga teng ikkla qisqaradi va unda dmiz bunda qirq sakkiz ya'ni d birimiz qirq sakkiz buni esa biz demak to'rt ildiz osti uch deb yozib olsak bo'lar ekan va demak b kosinus btni topishimiz uchun ya'ni yopishgan katetni yopishgan kaditni gipotenuzaga nisbati gipotenuza esa bizda d bo'lyapti ya'ni diagonal ya'ni d birni d ga nisbati buni topadigan bo'lsak demak 4 ildiz osti uch sakkiz ildiz osti uch demak unda kosinus teng bo'lar ekan bular qisqarib ketadigan bo'lsa demak 1 taqsim ikki ya'ni 60 gradusni berar ekan bizda 60 gradus degan javob esa a variantda berilgan ekan yettinchi misolda davom etamiz yettinchi misolda to'g'ri parale asosiy tomonlari uch va beshga teng ekan orasidagi burchak 60 gradus Yan qirrasi demak 7 yilduz osti 2. Yan qirrasi demak katta diagonal bilan asos tekislik orasidagi burchakni toping ya'ni bettani so'rayapti bizdan bu yerimizni d deb oladigan bo'lsak bunda d ning kvadrati 9 pilus yigirma bu yer plus bo'ladi asos tekislik orasidagi burchakni topishimiz uchun bu yerni demak 2 3 5 kosinus 60 demak buni topadigan bo'lsak d kvadratimiz 34 to'rtga qo'shamiz 15 beshni bue ikkalar qisqarib ketar ekan va bu qirq to'qqizga teng demak qirq to'qqiz deganimiz yetti ya'ni bizda di yettiga teng bu yerimiz yettiga teng bu yerimiz 7 yildiz osti 2. ya'ni buni tangens beta deb oladigan bo'lsam ya'ni bundan kelib chiqadiki yetti indiz osti ikkimiz yettiga teng ekan ya'ni bu indiz osti ikkiga teng tangensimiz ya'ni tangensimiz burchak qarshidagi katetni yopishgan katitga nisbat edi unda buni ark tangens indiz osti ikki deb yozib qo'ysak bo'lgani bu esa b variantda berilgan ekan sakkizinchi misolda davom etamiz sakkizinchi misolda muntazam to'rtburchakli prizmaning asosining tomoni ildiz ostida 2 ga teng ekan diagonali bilan yon yog'i orasidagi diagonal bilan yon yog'i orasidagi burchak esa 30 gradusga teng ekan prizmaning hajmini toping deyapti buning uchun bu yer 90 gradus bo'ladigan bo'lsa bu yer 60 ga, ya'ni unda bu yerimiz 90 gradus qasinda ikki barobar ko'payadi ikki ildiz osti ikkiga ya'ni unda bu yerdan diagonal yana bitta o'tkazadigan bo'lsam bu yerimiz ikkiga ikki ildiz osti ikki ikki ildiz osti ikki ya'ni 45 45 ni beshni tashkil qilgan bo'lsa bu yerimiz ga. unda biz bu yerni topadigan bo'lsak bu yernikini h deb h ni topadigan bo'lsam men demak iildiz osti ikkining 2 ikkining kvadratini olamiz demak bunda hashimiz ikkiga teng bo'lar ekan hajmi unda ikkini ikkiga ko'paytiramiz va bu to'rtga teng bo'lar ekan 4 degan javob esa bizda b variantda berilgan to'qqizinchi misolda to'g'ri parallelbetning asosi olti va ildiz osti e uchga orasidagi burchak o'ttiz gradusga deak paraleing kichik diaganali ya'ni bu yerimiz ildiz osti 42 ikkiga teng ya'ni belgilab qo'yadigan bo'lsam ildiz osti 42 ikki va bizdan so'rayaptiki shu diagonalning asosining tekislik bilan hosil qiladigan burchakni ya'ni mana shu yerni deb qo'yay shuni so'rayapti buning uchun bu diagonalni topib oladigan bo'lsam ya'ni d ning idiz osti uchning kvadrati uch pilus o'ttiz olti minus ikki idiz osti uch olti kosinus o'ttiz gradus kosinus o'ttizda idiz osti uch taqsim ikki bundan kelib chiqadiki bizda javob demak o'ttiz to'qqiz minus o'n bu bizga 21 ni beradi ildiz 21. yigirma, yigirma bir demak bizda kosinus betamiz ya'ni burchak yopishgan qatetni gipotenuzaga nisbati edi ildiz osti yigirma birni ildiz osti qirq ikkiga nisbati bundan kelib chiqadigan javobimiz ikki ildiz 2 ga teng bo'lib qoladi bu esa 45 gradus degani bu esa bizda b variantda de berilgan demak o'ninchi misolda davom etamiz o'ninchi misolda to'rtburchakli muntazam prizmaning diagonali 22 ga va asosining yuzi 144 ga prizmaning balandligini toping yani H ni so'rayapti bu yerimiz ham H. bu yerda a ni topadigan bo'lsak o'n ikkiga teng bo'ladi unda o'n ikki o'n ikkiga teng bo'ladi bu yerdan diagonal o'tkazadigan bo'lsak o'n ikki ildiz osti ikkiga teng bo'ladi unda bizda hashimiz ya'ni yigirma ikkining kvadratidan o'n -ni, ikkining ildiz osti ikkining kvadratidan ildizni chiqarsak bu 484 yuz sakson to'rtga bu esa ikki yuz sakson sakkizga teng ekan va buni demak bundan 196 yuz to'qson olti kelib chiqadi ekan va bundan esa 14 to'rtga teng bo'ladi va bizda 14 to'rt degan javob esa b variantda berilgan ekan